بسم الله الرحمن الرحيم أصول الفقه المدان بجن درس نشأة علم أصول الفقه أصول الفيخ المنين كيربشخشليجيه باش بوشلنجن يعني كان الصحابة بعد عهد النبي صلى الله عليه وسلم إذا استنبطوا أحكاما شرعية لتطبيقها على وقائع جديدة يصدرون في استنباتهم عن أصول مستقرة في أنفسهم علموها من نصوص الشريعة وروحها rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidan keyin sahobalar agar biror shar'iy hukm iste'bod qilmoqchi bo'lsalar istembodni nima dedik ya'ni olmoqchi bo'lsa degan shar'iy hukm olmoqchi bo'lsa biror yangi voqeaga tadbiq qilmoqchi bo'lsa iste'bodda o'z nafslaridagi bir o'rnashgan qoidalardan kelib chiqib iste'bod olardilar ya'ni kitob yo'q edi demoqchi o'z nafsida bor edi usul usulfi ilmi sahobalarni o'z nafsida bor edi ya'ni aqlida bor edi kitob shaklida emas edi yani ular buni shariatni dalillaridan bilgan edi shariatni ruhidan bilgan edi shariatni ruhi degani shariatni maqsadlari degani masalan shariatni eng katta maqsadlaridan insonni hayot dunyoda naslini saqlash naslni saqlash uchun nima qilgan shariat zinoni harom degan va livotni harom degan ayol bilan ayolni aloqasini ham harom degan ana bular hammasi shariatda shu zinoni saqlash degan maqsaddan kelib chiqadi ana bu nima deyiladi shariat ruhi deyiladi yoki aqlni saqlash uchun aroqni harom degan mast qiladigan har qanaqangi ichadiganmi chokaydiganmi hamma narsani harom qilgan ana shular shariat ruhi deyiladi shulardan sahobalar o'zlari bir umumiy hukm olardilarda kitob shaklida bo'lmasa ham masalan aytdiku yuqorida shariat bir ma'lum ichimliklarni harom qildimi shuni qaraydi nima sababdan harom qildi chunki insonni aqlini ketqazadi shundan keyin sahobalar bir qoida ololardiki demak shu aqlni ketkazadigan narsa bo'lsa harom deb v nabiy sallallohu alayhi vasallam vasallamahhavashahadu xuddi shuningdek rasulullohni qilgan ishlaridan ham sahobalar bir dalil olardi usul olardi o'zlari u rasulullohni fe'llari bilan birga yashar edi o'shani ko'rgan edi ular ba'zilari ba'zi masalalarda istembodidagi suyangan dalilni ham aytardi deyapti aslini asl degani nima usulni nazarda tutyapti sahobalar ba'zilar bir hukmni shar'iy hukmga istimbod qilib olsa shuni bir aslini ham aytar edi de Aseli masalan ibn umar roziyallohu anhu eshitib qolgan bir inson hajda tamattu qilayotganidan qaytargan bir inson hajda tamattu qilishdan qaytarayotganini ibn umar eshitib qoldi hajda tamattu degani nima degani hajdagi tamattu degani haj bilan umrani bir safarda qilib kelish degani bir borasizda ham haj qilasiz ham umra qilasiz ana shuni nima deyiladi tamattu deyiladi va shunaqaki bu o'rtada bir ehromdan chiqib ikkalasiga alohida alohida ehrom bog'laysiz ibn umar roziyallohu anhu bir kishini eshitgan shunaqa qilish mumkin emas deyapti ekan nega mumkin emas desa umarga ergashyapti ekan umar ham qaytargan umar roziyallohu anhu aslida umar ibn umarni otasi ya'ni umar qaytargan deb bitta odam ham mana shuni mumkin emas deyapti ibn umar shunda mana bu gapini aytgan an tanzila alaykum min as-sama aqulu lakum qala qala rasululloh va va taquluna abu bakr umar sizlarga yaqinda osmondan tosh tushadi boshlaringga degan yaqinda ustlaringga osmondan tosh tushadi degan degani ya'ni yaqinda degani nega unaqa deyapti osmondan tosh yog'adi boshinga chunki men sizlarga rasululloh aytdi desam sizlar kelib olib menga abu bakr aytdi umar aytdi deysizlar deyapti ya'ni rasulullohni hadislariga palon aytdi palon aytdi deb rad qilishlikdan qo'rqityapti ogohlantiryapti hattoki o'sha abu bakr bo'lsa ham hattoki o'sha umar bo'lsa ham ya'ni roziyallohu anhu ajmain rasululloh aytdimi u aytdi bu aytdi qilinmaydi deyapti ya'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar mana bu yerda aslida masala fiqhiy masala ya'ni tamattu masalasi haqiqatdan sunnatda kelgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijozat berganlar balki buyurganlar e, tamattu qilishga e, umar roziyallohu anhu esa qaytarganlar nega qaytargan umar chunki umar qaytarganini sababi bo'lgan umar aytganki odamlar o'rganib oldi degan bir haj bilan umrada ikkalasini bitta ham qilib ketyaptida keyin insonlar hajga kelmay ki qo'yapti degan umraga odamlar kelmay qo'ygan bir yilda bir boradi ham haj qiladi ham umra qiladi boshqa vaqt bormay qo'ygan shuning <giversi> uchun umar aytganki endi boshqa vaqt mana kaba holi qolmasin deb odamlarga aytganki kim hajga kelsa endi faqat haj qilib ketadi degan umra qilmaydi umrani alohida kelsin degan ana shuni endi umar rad qilganligida o'g'li ibn umar umarga rad qilgan bu ish noto'g'ri degan sizlarga men rasululloh aytdi desam sizlar kelib abu bakr umar aytdi deysizlar degan hozir bizni mavzuyimizga tegishli joyi bu yerda ibn umar roziyallohu anhu hozir tamatuni joiz deyapti qisqasi bu bir hukmmi hukm mana qanaqa hukm fiqhiy hukm ya'ni aqoid hukm emas fiqhiy hukm fiqhiy hukmni ham bir juzi bu bir juzi bitta masalasi ya'ni mana shuni fariy deyiladi mana bu ko'p keladi bizga hali mana shu kitobda yodlab kerak hukmun hufiiyyun fariyun deb gapirishadi bu ichma ich kirib ketadigan tarif desak ham bo'ladi chunki hukm deganingizni ichiga aqida hukmi ham kirib ketadi fi hukmi ham kirib ketadi axloq hukmi ham kirib ketadi endi shuni qaytlab hukmun fariy fiin desangiz o'z o'zidan nima chiqib ketadi bundan aqida axloq hukmlari chiqib ketadi demak masala nimaga tegishli ekan deysiz fihga tegishli hukm ekan usul ilmi shuni o'rgatadi shu fihga tegishli hukmni ham far'iysini degani bitta juzini masalan hozir bizni misolimizda u juz nima tamattu degan masala bitta masalasini o'rgatadi ya'ni qisqasi mana shu hukmni hozir ibn umar joiz deyapti

bu qoida shuki sunna navaiyadan kelgan dalil ustun turadi sahobiyning so'zidan ham demoqchi payg'ambarimizdan kelgan so'z sallallohu alayhi vasallam ustun turadi hattoki sahobani so'zidan ham hattoki bu sahobiy kim bo'lsa ham agar uni aytadigan sahobiy abu bakr umar bo'lsa ham ya'ni rasululloh so'ziga teskari kelib qolsa nima qilinadi demoqchi rasulullohnikini olinadi agarchi abu bakr umar aytayotgan bo'lsa ham ana bu bitta qoida usuldagi sahobiyni so'zi bilan rasulullohni fe'li teskari kelib qolsa nima olinadi rasulullohni fe'li yoki rasulullohni so'zi olinadi chunki sahobiy ehtimol eshitmagan sahobiy ehtimol noto'g'ri tushungan sahobi ehtimol unutgan <miseningayan> sahobiy <Subsenia> ehtimol xato qilgan <potensikan> degan <imhib cowboyan> gaplar bo'ladi lekin shularni rasulullohga nisbat berishlik noto'g'ri bo'ladi unutgan esidan chiqqan xato qilgan degan gap mana bu qoidani hozir ibn umar aytganda bda bir kitob bormidi usulfi degan bitta kitob aytyaptiki ibumar sizlarga men rasululloh aytdim desam abu bakr aytdi deydilar deyapti umar aytdi deysizlar ya'ni bu bundan yuqoridagi qoidani oldi bunda kitob yo'q edi bunda faqat ibn umar o'zi aa shu kelib chiqib ilmidan gapiryapti ya'nixuddi shuningdek umar i xottob abu musa al ashariy roziyallohu anhuga aytadi abu musoni qozilikka voliy qilgan abu musoni qozi qilib jo'natgan umar shunda aytgan umar roziyallohu anhu abu musonijo'natib aytadi qozilikka jo'natib sen borganingda bir biriga o'xshagan bir biriga misldosh bo'lgan narsalarni bilib olginda ishlarni o'zingni raying bilan keyin qiyoslagin degan ana bu umar hozir ochiq aytyapti qiyosga amal qilish kerakligini bu qiyosga amal qilish usuliy bir masala bu bilan nima demoqchi ishlarni bir biriga o'xshagan bir biriga misldoshlarini tani deganda masalan aroq harommi uzumdan olingani harom agar sen bir joyga borsangda qozlik qilsang odamlar masalan choydan aroq yasayapti ekan agar shu ham mast qilsa nima deyapti shunga o'xshayaptimi mast qilganda tamom shuni bilib olganda ishlarni keyin o'zingni fikring bilan qiyos qilavergin deyapti bu qiyos masalasi mana sahobalarda borligiga katta bir dalil bu bilan ham nima demoqchi hozir sahobalar davrida usuli fi bo'lgan kimdir chiqib olib bu ilm bidat ilm bu yo'q bo'lgan qani sahobalar davrida demasin bu ilm sahobalar davrida bo'lgan faqat kitob tarzida bo'lmagan hamma o'zini aqlida bo'lgan bu aslida hadisni ham aytdiku sahobalar davrida kitob tarzida emas edi hadis ham alohida bir hadis ilmi degan ilm yo'q edi hammani bu aqlida edi tobiyiylar davrida ulardan keyingilar davrida iste'bodga hojat yanada ko'paydi istembodga degani ya'ni shu istihod qilish kerak bo'lib masala ko'payaverdi chunki qanchalik insonlar dunyoda sivilizatsiyasi deydiyu rivojlanish shu rivojlangan sari iloji yo'q shariy hukmga ham muhtoj bo'laveradi masalan hozirgi zamonda banklar masalasi chiqib keldi iloji yo'q endi shar'iy hukmga muhtoj bo'ladi odam banklar ham endi eskirib manau kartlar chiqib keldi plastik kartlar iloji yo'q insonlar shuni hukmiga muhtoj bo'laveradi yani ana shunaqa yangi yangi masalalar chiqqan sari iloji yo'q odamlar yangi yang, hukmga muhtoj bo'laveradi eski kitoblardan uni ma'lumotini topmaydi shunda nima qiladi ana shu usul usulfi ilmi bilan shu eski ahkomlardan iste'bod qilinadi chiqarib yuborinadi shunga o'xshaganlarni ana shuni iste'bod deyiladi tobeinlar davriga kelib yanada ko'paydi isteoga hojat chunki hodisalar ko'paya boshladi shasia deyaptidegani ko'p degani ko'p shaharlar islom hukmi ostiga kirganligidan kelib chiqadigan hodisalar ko'paydi har xil shaharlarda har xil urf odatlar bo'ladi masalan bizdagi urf odatlar qarasangiz aslida ularni birortasida shar'iy dalil topolmaysiz mana kelin salom deydi to'ylar har xil to'ylar sunnat to'y deydi boshqa to'y deydi har xil xurf odatlar har xil masalalar bor o'shalarni endi siz rad qilishingiz kerak yoki isbotlab berishingiz kerak ana yani shu nima bilan bo'ladi usul ilmi bilan bo'ladi qur'onni ochib o'qisangiz sizga masalan sunnat to'y joiz degan dalil bo'lmaydi yoki hadisni ochib o'qisangiz bo'lmaydi yoki qur'on sunnatni ochib o'qisangiz sizga bizdagi o'shanaqa kelin salom deydimi yor yor qilish deydimi unaqa narsalar bo'lmaydi yani topolmaysiz endi shuni joyinizda yuboverasizmi nima hammasini yo'q tabiiyki siz mana shunga o'xshagan masalalarni topishingiz kerak endi qur'on sunnatdan ana shu usul ilmi bilan topilinib o'rganiladi ya'nikeyin shunda muhtoj bo'lishdiki odamlar tushib ketib qoldimshunda ko'p tobinlar fatvo ilmiga xoslanib chiqdi iloji yo'q odamlarga shu masalalarni yechib berish uchun ular keyin istibolarida ma'lum bir qoidalar ustida yurishga muhtoj bo'lishdi muhaddada ya'ni ma'luma ma'lum bir qoidaga ko'ra istimbodda yurishga muhtoj bo'lishdi va ma'lum bir manhajga ko'ra yurishga muhtoj bo'lishdi va aniq bir usullarga ko'ra yurishga muhtoj bo'lishdi mana shunda ba'zilarining bir ochiq gaplari chiqa boshladi fiq ilmi to'g'risida gapirganda ba'zilarni gaplari chiqa boshladi ya'ni ba'zi tobelardan shunaqangi bir ma'lum bir qoidalarni to'plasak bo'lar ekan endi usul qilib degan gap chiqa boshladi demoqchida tobinlar davrida paydo bo'la boshladi usul usuli mana shu usul usulfiqni bilishligingiz ko'p sizga odamlarga masalani yechib beradi masalan hozir odamlar chiqadi bizda odamlarda shu ilm saviyasi pasayib ketganligidan shunaqa bo'ladi bir ishni bidat desangiz bidatligiga dalil keltirib bering deb chiqadi endi siz qur'onni ochib izlang yetti kun yotib izlang topolmaysiz o'shani bidat degan dalilini masalan bir birpalon ish bidat degan dalil bo'lmaydi hech qayerda navro'z bo'ladimi masalan yoki mavlud bo'ladimi sunnatda ham bo'lmaydi odamlar nima dalil topish kerakligini tushunib olganda biror narsaga gapirsa dalil kerakligini shuning uchun bir narsani bidat desa ham biddatligiga ham dalil kerak deydida shu odamga masalan nima deb va'da qilishingiz kerak falon ish bidat desangiz dalil qani deb chiqyapti indamay qolishingiz kerakmi yo'q siz aytasizki bu ish sunnatligiga dalil olib kelsin deysiz chunki o'zi bidatni ismini qarang o'zi bidat o'zi nima edi o'zi bidat ismidan o'zi bidat yo'q joydan chiqqan narsa degani yo'q joydan chiqqan yangilik degani a siz yo'q joydan chiqqan narsaga qayerdan dalil olib kelasiz unga dalil yo'q deysiz ana shu dalil yo'qligini o'zi nima uni bidatligi bo'ladi mana shu narsalarni ham aslida bir usul bilan o'rganiladi ya'ni ya'nirozao anhu lekin usul ilmi boshqa ilmlardan ajralib chiqmadi baribir tobiylar davrida hamda illo qachonki imom shofiy uni masalalarini yani jamlagach u ajralib chiqdi ikki yuz to'rtinchi hijriy yilda u kishi ya'ni bu tug'ilganini aytyapti hozir kitobni jamlaganini emas imom shofiy yana ikki yuz to'rtinchi hijriy yilda hijriyda vafot etgan iki yuz birinchi hijryilda vafot etgan bu kishi hozi tug'ilganidi aytyapti vafot etganini aytayapti ya'niu o'zini kitobida bir jamladi imom shofiy ar risala deb nomlagan sammahu ar risala risola deb kitob nomlab shunaqa yozib chiqdi bu qachon bo'lyapti endi taba tobilar davrida bo'lyapti imom shofiy shunaqa zamonda yashaydida ya'ni kalam fi afroistimbod usullari to'g'risida gapirishga buni xosladi afroda degani ya'ni xos kitob qildi demoqchida de. istimbot usullarida de, gapirishlikka xos kitob qildi kitob sunnatdan ijmodan qiyosdan gapirdi ana shularni tushuntirdi kitob sunnat ijmo qiyos degan masalalarni nasih nima mansuh nima shu haqida gapirdi nasih mansuh deymizu bu hukm mansuh bo'lgan deydi bu hukm nasih bo'lgan deydi masalan shu narsalar asli qur'on sunnatda bo'lgan faqat alohida bir kitob tarzida ajralib chiqmagan bo'lganda masalan qur'onda alloh taoloni o'zi aytgan nasih mansuh haqida qanday bir oyatni biz mansuh qilsak yoki sizga unuttirsak yaxshisini keltiramiz degan demak nasih mansuh degan ilm qur'onda bor asli faqat usul usulfiq tarzida ajralib mana buni imom shofiy yozdi xos nima umum nima buni ham imom shofiy yozib ketdi xos umum degan masalalari bular har biri bizga hal batafsil keladi shunchaki nomini aytib ketyapti hozir hadislardan nimalar hujjat bo'ladi nimalar hujjat bo'lmaydi buni ham kim qilib ketdi boshlang'ichida imom shofiy shuni yozib ketdi ya'ni ketdini shofiana bu ilmni tarqoqligini jamlab berdi oldin tarqoq edi hamma o'zi bilganicha bir aqlda qoidani olib yuraveradi bu narsalarni u kishidan oldin ham ulamolar qo'lma qo'l qilib yurardi aslida ya'ni bu qoidalarni faqat imom shofiy jamlab berdi u kishi o'zini risola kitobida buni isbotlab berdi ba'da naqdal basir bil haqq minhu min al imom shofiy uni tekshirib chiqqandan keyin naqoda degani nima tekshirib chiqib qoidalarni birma bir tekshirib chiqdi naqdal basir degani shu aql bilan tekshirib chiqdi haqini undan botilidan ajratib chiqdi imom shofiy u kishi o'zining risola kitoblarida munoqashalarni ham isbot qildilar boshqa muxolif yo'nalishlar egalariga bo'lgan munoqashalarni masalan imom shofiyga teskari boshqalar bo'ladiku o'shalar bilan munoqosha qilgan o'sha munoqashalarni ham yozib ketdi deyapti ana shu ilmni qisqasi aniqlab ketdi hazal va bu ilmga bir haykal yasab berdi endi bu majoziy gapda bu ilmga haykal yasab berdi deganda maqsad shuni qolibga quyib berdi demoqchi shu ilmni bir qolibga quyib berdi imom shofiydan keyin kelganlar ana shu yo'lda yurishadi kitobda u kitoblarida imom shofiyni uslubidan bidan tutishadi ya'ni usuliyatu ba'dahu imom shofiydan keyin usul taliflari ko'payib ketdi muallafat degani kitoblar ya'ni usul kitoblari ko'payib ketdi a'immatul masailahu keyin usul imomlari chiqib bu usul masalalarini tekshirib chiqishdi harora usul ana shundan usul ilmi o'sdi ijtihod qilish dalillardan iste'mod qilish osonlashib ketdi keyin shuning uchun ham hozirgi zamonda agar harakat qilgan odam bo'lsa ilmga haqiqatdan qiziqqan odam bo'lsa mushtahid bo'lish oldingi zamondan ko'ra osonroq chunki hamma narsa tayyor siz mushtahid bo'laman desangiz qur'on tayyor shu zamongacha kelgan minglagan tafsirlar tayyor oldingizda turibdi uni tafsirni borib har bitta oyat tafsirini borib birovdan so'rab yurishingizga hojat yo'q turibdi oldingizda mana hammanikini to'darib tashlagan oldingizga hadis ham xuddi shunday bittama bitta borib <laughs> izlab topib yurishingizga hojat yo'q hammasi hozirda terilib yotibdi hadislar uni sharhi ham mana hadis nima deyilar ekan deb bittama bitta olimlardan borib so'rab yurishingizga hojat yo'q hammasi hadislar tiqilib yotibdi xuddi shuningdek usullar ham oldin mana aytdikku usul degan alohida bir ilm yo'q edi qur'on sunnat bo'lgani bilan shuni itiho qilish uchun hamma o'zini aqlidan topar edi yoki bitta shayxidan so'raydi mana oyatdan qanaqa hukm olish kerak mana oyatdan qanaqa qilib hadis olish kerak deb so'raydi endi hozirgi kunga kelib esa usul ham tayyor kitob ham tayyor <laughs> sunnat ham tayyor <laughs> shuni faqat olib chaynab yutadigan odam kerak shu himmat ham shunga ham yetmay qolgan odamlarda ana shuning uchun ya'ni o'z navbatida bundan bilasizki agar hozirgi zamonda bir inson mushtahid bo'lib chiqsa oldingi zamondagi olimlardan ko'ra fikri kengroq bo'lib chiqishligi ham bor narsa bu chunki oldingi zamondagi mushtahidlarda bularda bunaqangi adovatlar <laughs> yetishmasdi hadislar kitoblar tafsirlar oldida to'lib toshib yotmasdida uni o'tirib hamma narsa naqa qilib bahs qilib degani ular shu eshitganicha bilganicha gapirardi ya'ni shuning uchun ham hech ajablanmang mana abu hanifagami molikkami shofiygami hozir kelgan bitta katta bir mushtahid odam rad qilsa haqiqatdan bu masalan ibn nimaga ko'p masalalarda fikri jumhurnikidan rojih bo'lib chiqadi ko'p masalalarda ibn ham jumhur deganda agar o'sha uch imomni to'rt imomni nazarda tutsakda sababi ibn taymiya ham mana ilm ancha kengaygan zamonda yashagan kitoblar tafsirlar hadislar sharhlar to'liq bir oldida mutavofir bo'lgan ana shug uchun u kishiga bu osonlashgan ya'ni shu hukmlar osonlashdi deyapti mana usul ilmi o'sdi istiod ilmi va dalillardan isti'bod qilish ilmi oson bo'lib qoldi deyapti muyassar osonlashib qoldi chunki ahkomlar aniqlanib qoldida ahkomlar aniqlandi va dalillar ham xuddi shunday ma'lum bir bir chegaralanib aniqlandi oldin mushtahidlar qo'rqqan bir narsada gapirishga masalan o'zi eshitgan yigirmata o'ttizta yoki yuzta mingta hadisga ko'ra bir narsani fatvo berib gapirsa ham lekin shundan boshqa saih hadis yo'q deyolmagan nega chunki bilmaydida ehtimol hali yurgan bo'lishi mumkin hadislar odamlarda endi hozirgi kunga kelib esa masalan o'nta kitob borku kitob sahih kitoblar hadis kitoblari ya'ni siho sittadan tashqari yana musnatlar yoki boshqalar shu bitta odam kelib olib sizga hozir shularni birortasida yo'q bo'lgan bitta hadisda aytsa qo'rqmasdan bu yo'q narsa deb debasiz yo'q narsa bu o'nta kitob turibdi oldingizda hadis kitoblar buxoriy muslim davud termiziy nasoiy ibn moja imom ahmad musnatlari sunan bay haqiy deydimi musadar hakim deydimi boshqa kitoblar turibdi oldingizda bitta hadisni aytdi shularni birortasida yo'q yo'q bu hadis deyaverasiz nega chunki bir yarim ming yildan biran to'dalangan shuncha kitobni ichida topilmagan bugun topiladimi qayerdan oladi bu odam bu hadisni ya'ni bir yarim ming yildan berin shuncha kitobni ichida topilmagan hadis endi bugun kelib chiqib qolmaydi yo'q joydan ma'lumki bu to'qima bo'ladi demak lekin mana abu hanifa davrida unaqa deyolmagan odamlar nega chunki hali o'zi yig'ilyapti hali bilmaydi ehtimol hali yetmagan bo'lishi ham mumkin mumkinis qilish yo'llari ham aniq bo'lib qoldi deyapti mundoan bu qoidaga bir tushadigan bo'lib qoldi va ma'rifatul ijtihodi zaif va xato ijtihodlarni bilish ham imkonli bo'lib qoldi xato ijtihodni bilish ham imkonli bo'lib qolgani sababi chunki dalillar turibdida oldimizda dalillar turgandan keyin istihodni xatoligini bilib olaveramiz biz masalan haligi masalalarda abu hanifa rahlloh fatvo bergan masalalarda nikohul muhallil halollab beradigan nikoh borku uchtaloq qilganni erga halollab beraydigan abu hanifa shunga halol bo'laveradi deb fatvo berdi endi bugun kelib qarasak bunga la'natlangan hadis bor ekan la'natlangan ekan bu laanallohu muhallil val muhallalalah degan halollab beruvchi erkakda ham halolla beriladigan erkakda ham ikkalasini ham olloh la'natlasin degan hadis bor ekan endi shu dalil turgandan keyin mana istihod xatoligi aniq ko'rinib qoladimi ana shuni aytyapti dalillar endi hozir qo'limizda tayyor bo'lib terilib qolgandan keyin xato istihodni bilish oson bo'lib qoladi bizga deyapti istio xato qilsaistihodda shuni ajratish imkonli bo'lib qoladi qoladichunki zaif istihodlar zaif dalilga suyangan xato istihodlar xato dalilga suyangan ulamolar uni zaifligini o'rganib chiqqan va haddadu fiha undagi xato o'rinlarini belgilab chiqishgan fihi zaifa mustaqima yoki zaif dalillar ishlatilgan to'g'ri bo'lmagan dalillar ishlatilgan qoma ishlatilganyoki o'zi yaroqsiz odam yaroqsiz bir shaxs uni iste'bod qilgan gohida dalil sahiy bo'lsa ham lekin usul ilmiga yaramaydigan odam uni istihod qiladigan bo'lsa unda ham xato istihod chiqadi

usul <Sessimul> fiq ilmida mubtadiy ya'ni boshlang'ichlarga bo'lgan kitob har bir mavzudan sizga xamir uchidan patr qilib ishoralar berib ketadi shunchaki agar siz yana kengroq ma'lumot kerak bo'lsa sizga shu mavzuda ishora qilib ketadi mana palon joydan olasan deb hozir mana bu yerda shunaqa qilyapti usul il fi ilmini kelib chiqishi haqida qisqacha bir tushuncha berdiku ana endi aytyaptiki kengroq ma'lumot kerak bo'lsa usul fi ilmi haqida muqaddimat ibin degan kitobga murojaat qilinsin deyapti bu kitobni nomi mqaddimat ibno kitob o'zi shunaqa ibn xoldinni kitobi shunaqa nomlangan ana shu kitobda usul usulfiq ilmini kelib chiqishi batafsil gapirilgan ana shu kitobni oxirlarida bir muhim fasl bor deyapti usulfiq ilmi de kelib chiqishi haqida gapirgan uni tatavvuri haqida tatavvur degani rivojlanish rivojlanishi haqida gapirgan va uni o'rganilishi va usul usulfiq ilmida tuzilgan raisiy kitoblar asosiy kitoblar usul usulfi ilmidagi qanaqa kitoblar bor o'shalarni ham bayon qilib ketgan endi usul fiq ilmi ta'lim olish hukmi mana o'rganish kerakmi ho'p shu ilmni mana usul fiq ilmi bor ekan hop deylik qur'on sunnatda bor ekan asos o'rganish kerakmi ana shu mavzu haqida gapiradiusul fiq ilmini ўрганиш қолган foydali илмлар сингари ag'lab дегани кўп илмлар qolgan ko'p ilmlar singari shar'iy va g'ayri shar'iy bo'lsin qolgan ilmlar singari vojib al kifoya deyiladi ya'ni usul fix ilmini o'rganish farzi kifoya degani vojib degan nimani nazarda tutadi bu farz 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 yerda farzni nazarda tutyapti ya'ni farzi kifoya qolgan ilmlar singari deganda de, masalan ichimizda bir tabib bo'lishligi bizga qanaqa farz farzimi farzi kifoyami farzi kifoya ichimizda bitta mufassir bo'lishi qur'onni bizga tushuntirib beradigan farzi kifoya ichimizda bitta muhaddis bo'lishi hadisn sahiy zaifligini ajratib beradigan farzi kifoya xuddi shunday ichimizda bitta usul usulfi olimi bo'lishi ham nima farzi kifoya ya'ni farzi kifoya bo'lgandan keyin uni tarifi nima bo'ladi bo'ladideyiladi yetarlicha odamlar shuni qoin qilgan bo'lsa vojiblik boshqadan soqit bo'ladi lekin yana bu yerda bir muhim narsa bor usul fih ilmini o'rganish farzi kifoya deganda hozir shuni nazarda tutyaptiki usul fih ilmida siz mushtahid bo'lib chiqishingiz farz kifoya hamma yani, usulni masalan o'zimizda aytib yuradiku usulni qayirib ekan deydi usuldan firov chiqaradigan yani, odamni shunaqa deydi ana yani, shu darajada usul fihqni chuqur bilishiniz farzi kifoya lekin o'zizni yo'linizni yul to'g'ri biladigan darajada usul o'rganishingiz farzay bo'ladi xususan masalan hozirgi zamonda siz har xil fitnalar firqalar chiqib ketgan paytda bitta olimga aytsangiz qaysi firqa to'g'ri desangiz mano to'g'ri deyapti bitta olimga aytsangiz qaysi to'g'ri desangiz mano to'g'ri deyapti endi siz bunga ergashasizmi bunga ergashasizmi agar o'zimga yaqinroq deb bittasiga ergashib ketsangiz sizga uzr bo'lmaydi bu ko'rko'rona ergashib bo'ladida meni otam bu chunki meni vatandoshim chunki meni ustozim chunki deb ergashib ketsangiz ana shunda inson hech bo'lmaganda olimlar o'rtasini taqqoslay bilish uchun ozgina usul ilmidan ma'lumot kerak bo'ladi mana olim man bergan fatvosini to'g'riroq ma'nosiniki xatoroq deyishligingizga sizga tarjih qilish uchun ya'ni buni to'g'riroq buni noto'g'riroq qilib tushunishligingiz uchun ozgina usulidan xabardorlik kerak bo'ladi bunda mana shu bitta ikkita kitob kifoya qiladi siz unda kitob sunnatdan ijtihod qiladigan darajada bo'lib ketmasangiz ham lekin kitob sunnatdan ijtihod istio o'rtasini taqqoslaoladigan bo'lasiz man uniki to'g'ri ma'noniki noto'g'ri deya oladigan bo'lasiz ya'ni ana bu endi sizga nima bo'ladi dedik fara bo'ladi sizga masalan hozir aqida o'qiylik deyapmizu aqida o'qiylik to'g'ri aqida birinchi muhim narsa lekin aqida o'qib chiqqanda aqidani tushunishligingiz uchun ham usul kerak ozgina sizga mana dalildan mana bunaqa da qilib ahkom olgan mana oyatda bunaqa qilib ahkom olgan degan narsani tushunishingiz uchun ham ozgina xabardorlik kerak buni o'sha arab tilida ilmom deyiladi ilmom degani ozgina shu bir aytganimdek hamir ushtidan patir bo'lsa ham nimadandir bir shuni hidini hidlagan bo'lishingiz kerak yodlab tashlagan bo'lmasangiz ham agarusul fiq ilmini o'rganishlik vojib dedik chunki shariat daillarini tushunishiz mumkin emas bu siz shariat dalillarini tushunishingiz amal qilaman desangiz yoki voqealarga hukmlarni tadbiq qilaman desangiz mana shu fh ilmisiz mumkin emas to'g'ridan to'g'ri kelib inson shuni tushirib ketavermaydi bunda endi ba'zilar e'tiroz bildirsa yuqoridagi gapni aytsa sahobalar qaysi usul fiq ilmini o'rgangan ekan desa biz aytdikku ularda bu narsa o'zi tabiatida bor edi usul fih ilmi sahobalarni voqeligida o'zi bor edi ya'ni masalan haligi hadisni eshitsangiz nahan nabiy salallohu alayhi anil qiron desangiz hadis sahih nahan nabiy sallallohu alayhi vasallam anil qiron deyapti rasululloh qirondan qaytarganlar qiron shariat istilohiga qarasangiz shariat istilohiga haj bilan umrani bitta qilib qilish degani yuqorida biz tamadduni aytdikku shunga o'xshab ketadi faqat farqi tamadduni ikkalasiga ikkita ihrom bog'laydi qironda nima ikkalasiga bitta ihron bog'laydi endi agar siz shu hadisni hozir shunaqa tushunib olsangiz hamma yoqda gapirib yurasizki ha haj bilan umrani bitta qilib qilish mumkin emas ekan deb yurasiz lekin hadisni sababi urudi degan narsa bor sababi urudi degani aytilish kayfiyati aytilish vaqti aytilish holati o'sha holatni qarab siz hukm chiqarishingiz kerak ana shuni usul usulfih ilmi o'rgatadi bu hadisni aytilish kayfiyatida rasululloh sallallohu alayhi vasallam dasturxon boshida o'tirganda bitta odam dasturxonda ovqat tursa iki olib yeyishdan qaytaryapti degan qiron qo'shish deganida de, asli ma'nosi ikkita ikkitadanmalan bir togoqda xurma turibdi hamma bittadan olib tashlyapti og'ziga bu kishi ikkitadan olib tashlayapti masalan ba'zilar borku semishga chaqadi bitta odam og'zi bilan olib chaqsa bu nima qiladi bitt og'ziga qo'yib tishi bilan chaqadi ungacha qo'li bilan bittasini chaqib o'tiradi bir xil odam bitta chaqamadi deguncha bu esa nechta ikkita chaqib turadi jamoaviy ovqat yeganda shunaqa qilib odamlarni asabiga tegmasliki uchun nima qilingan shu odamlar yeganday qilib yeydilganda juft qilib yema bitta bitta olib bi ye degan endi siz agar shu hadisni ana shu aytilish kayfiyatini o'rganmasdan turib payg'ambarimiz qiyrondan qaytarib yuborgan desangiz nimadan deb tushunadi ad odamla haligi haj bilan umran bitta qilib qilishdan qaytarib yuborga deb tushunadi n undan keyin bitta bidatni boshlaysiz keyin mana sahih hadis deb turaverasiz hech kim bizga inkor qilmaydi sahih hadisligini lekin siz noto'g'ri tushunyapsiz endi sahobalar mana shuni bilganmi oldida o'tirgan rasululloh shu hadisni aytilayotgan payt shuning uchun ular uni noto'g'ri tushunmagan lekin bizga o'xshagan odamlar bir yarim ming yildan keyin keyin kelyapmiz biz bir yarim ming yildan keyin keyin kelib rasululloh uni nimaga aytgan qachon aytgan ana uni tushunishingiz uchun iloji yo'q ozgina ma'nodan xabardor bo'lish kerak usulyai ana shu bilangina illa bih degani shu bih zamir nimaga qaytadi o'sha usul usulfiga qaytadi ana shu usul usulfih bilangina siz to'g'ri tushuna olasiz yoki ba'zilar haligini o'zicha bir aqllilik qilib chiqqan o'shani ham ko'p takrorlab men doim shuni aytib yuraman chunki odamlar suyanib olgan o'sha gapga masalan tuya tuya go'shtini yegan inson tahorat qilsin degan hadis tavodo sahih hadisda kelgan tuya go'shtidan tahorat qilinglar degan hadis imom ahmad mazhabida shuning uchun tuya go'shtini yegan odam tahorat sinadi yeydimi sinadi taom tahorat qilish kerak bo'ladi endi ho'p boshqa ulamolar buni olmagan to'g'ri olmagan ba'zilar mansuh degan hukmi bekor degan ba'zilar aytganki bu tuya go'shtidan yeganda tahorat qilinglar degani sababi tuya go'shti insonda nihoyatda ichidan yil haydaydi tuy go'sh yesa qorin dam bo'laveradida yil haydayveradi insonni ichidan ixtiyoriy va g'ayri ixtiyoriy ravishda insondan gohida chiqib ketib qolaveradi ham xuddiki masalan uxlasanglar tahorat qilinglar deyildiyu uxlaganingizda chunki siz xohlang xohlamang odatda chiqib ketaveradi yil shuning uchun tahorat qilinglar deyilgan bunda degan boshqa illatlarni ham aytishgan lekin bir odam chiqib olgan bizda endi mana shu biz kitoblar yozgan shunaqangi bir mashhur inson Uh, katta bir shuni hikmatini topdim deb o'ylab chiqib aytganki men bir shayximdan so'radim degan u ham butiydan so'raganmi qarzobiydan so'raganmi kimdan so'ragan u aytganki bu hadisni hikmati shu ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan sahobalar bir o'tirib hammalari tuya go'shtni yeyishgan o'shanda bir sahobiy yil chiqarib yuborgan ekan tuya go'shtni yeganda keyin rasululloh soallallohu alayhi vasallam o'sha sahobiyni izza qilib tur tahorat qil demagan ekanda de, keyin nima degan ekanlar kim tuya go'shti yegan bo'lsa tahorat qilsin degan ekanlar ya'ni go'yoki hamma qiladi endi tahoratni haligi odam izza bo'lmaydi bir o'zi izza bo'lmaydida hamma tahorat qiladi kim qilgani u ishni noma'lum bo'lib qoladi ana shu uchun aytgan ekanlar aslida tuya go'shtiga mutlaq tahorat qilish kerak emas deb chiqqan hadis hadisahaqatan lekin bunaqa hissa yo'q hadisda ana shuning uchun man aytyapmanda hanafiy mazhabida ham emas hozirgi odamlar chiqargan buni mana shu aytyapmansh chiqargan buni bu o'shalarni nimasidan chiqqan narsa o'zimizda shayx muhammad sodiq ham shunaqa deb kitobida yozganda odamlar shuni aldanib shuni gapirib yuradi bu narsa mutlaqo hadisda yo'q narsa tag tubi bilan yo'q narsa ana uni ham sizga usul fi o'rgatadi ya'ni shu dayildan iste'mol qilishda bir ko'taradigan iste'mod qilish kerakda hayolga kelgan iste'moli qilavermaydi odam nima hayoliga to'g'ri kelib qolsa o'sha voqea bo'lgan bo'lsa qilish kerak shuni aytyapti agar usul usulfix ilmini taallumi tark qilib qo'yinsa odamlar kitob sunnatni tushunishda tahobbut qilibi tahobbut degani ana shu oyog'ini hayoliga kelgan joyga bosaveradi deganioyoq osti qilib yuoradi kitob sunnatnida oyoq osti qilib yuboradi odamlar xohlagandek qilib tushunib tushunibuoradi masalan ba'zilar nimadan dalil olib chiqyapti yaqinda ham bir kishi shunaqa masaladan so'radi oyati qiyomat soati yaqinlashdi oy bo'lindi degan oyat o'sha oyatni harflarini sanab chiqibdi ekan bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkizinchi yilga to'g'ri keldi bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkiz ekan harflarini sanasa bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkizta harf bor ekanmish ya'ni hi kalimami nima bo'lsa ham shuncha bor ekan endi saatu endideyaptida qiyomat soati yaqinlashdi oy bo'lindi degan narsani bir ming to'rt yuz o'n sakkiz bilan qo'shyaptida bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkiz bilan bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkizinchi hijriy yilmi hozir bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkizinchi hijriy yilda qiyomat yaqinlashadi oy bo'linadi deyapti ho'p endi oy bo'lingani o'tib ketdiku desangiz to'g'ri deydi bir mig to'rt yuz o'ttiz sakkizinchi hijri yilda emas oy bo'lingan rasululloh zamonida bo'linib o'tib ketdi lekin bunda nima deyapti hisob qiyomat yaqinlashdi oy bo'lindi deganda qiyomat yaqinlashib oy tug'ildi oy mahdiy emish oy ay. oy nima ekan mahdiy emish bir ming to'rt yuz o'ttiz sakkizinchi hijriy yilda mahdiy tug'ildi degan ishora bor bunda deyapti ana shunaqa qilib dalil olyapti endi aslida ana shu odamni dalil olayotgani to'g'rimi noto'g'rimi masalan not siz shunday eshitib noto'g'ri deyaverasiz oddiy dehqon ham aytaveradi bui noto'g'ri deb yoki aldanadi lekin siz buni ilmiy rad qilib berishingiz kerakku ilmiy ilmi. noto'g'riligini isbotlab berishingiz kerak ana yani shuni sizga usul usulfiq o'rgatadi usul usulfihda hech qachon qur'on sunnatdan dalil olayotganda suralarni raqamiga qarab oyatlarni raqamiga qarab dalil olinmaydi chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida o'zi qur'on mutlaqo bunaqangi kitob tarzida emas edi uni mutlaqo unaqa turish qur'ondagi kayfiyatiga qarab yoki boshqasiga qarab dalil chiqarib bo'lmaydi keyin bu g'ayb masalasini hech qachon ijtihod bilan bilib bo'lmaydi usul fiq ilmi shuni o'rgatadi bizga usul fiqda o'z bilan nima deyapmiz buni usul al fiq fiqni asosi bu ya'ni nima emas bu g'ayibni asosi emas bu unaqagi qilib ba'zilar abjad hisob bilan topib yotadi oldin aytdim u lampochkani ixtiro qilinganligini nur surasidagi oyatdan abjad hisob bilan hisoblab lampochkani ixtiro qilinish yilini topib chiqibdi bittasi bir ming sakkiz yuz nechinchi yilda lampochka ixtiro qilingan deb mana bularni hammasini xatoligini shu usul fiq ilmi bilan o'rganiladi shuni aytyaptida agar usul fiq ilmini tark qilinsa odamlar oyoq osti qilib yuboradi kitob sunnat ularni amallari kitob sunnatga hidoyatsiz bo'lib ketadi gohida esa sahih bir yo'lga teskari suratda amal qilib yuborishadi

ya'ni fatvo beradigan odamlar buni bilishi kerak bo'ladi yoki o'zlarini qozilikka nisbat qilgan kishilar mansub qilgan kishilar odam o'rtasida hukm qiladigan kishilar ollohni shariatiga ko'ra ana shuni bilish kerak bo'ladi agar yetarlicha kishilar shuni qoim qilsa qolgan insonlarga imkoni bor uni dars qilishdan behojat bo'ladi imkon bor ya'ni qolganlar o'rganibyotishi shart emas keyin aytyaptiki mana bir kishiga agar unga vojib bo'lmagan taqdirda ham lekin ta'lim olish mustahab deyapti farza bo'lmagan taqdirda ham sizga mustahab sunnat bo'ladi unga savob olasiz agar niyatingiz to'g'ri bo'lsa ya'ni qur'on sunnatni bir to'g'ri o'zim tushunaman desangiz agar endi mana har mavzuni oxirida bu kishi bir savollar beradi 'shu bahsga tegishli mana shu savollarda agar kim uyga borib o'zi shuni izlanib javob topib kelsa mana katta bir foyda bo'ladi mavzuni tushunganligini bir tasdig'i bo'ladi masalan birinchi savolni qarasangiz deb aytyaptimana ma'lum bo'ldiki usulfiq ilmini birinchi bo'lib divon qilgan kishi kim ekan yozgan kishi imom shofiy ekan ikkinchi hijriy yilni oxirlarida yozdi endi siz shuni yozganligiga salasatan min al al asbabi da'at ila yozganligigaana shu kitobni yozishligiga imom shofiyni chorlagan 3 sababni aytib bering deyapti masalan siz shunda izlanib o'tgan mavzu bo'yicha shu savolga javob topsangiz mana bu tushunganingizga bir yaxshi tushunishingizga yordam bo'ladi masalan o'tgan mavzuda aytdikku fiqhni o'rganish kerakligini sabablaridan biri yangi yangi voqealar chiqa boshladi dedi zulfi <usulfikh>, o'rganishlikka chaqirgan sabablardan biri odamlar bo'lmasam boshimchalik qilib kitob sunnatdan dalil ola boshladi uzulfini kitob qilib yozishlikka sabablardan biri bu masalalarda xato istihodlarni to'g'rilash kerak bo'ldi aniqlash kerak bo'ldi mana shunaqa qilib o'tgan mavzudan izlansa odamni haligi tushunganini bir tasdig'i bo'ladi savollar yana shunaqa qilib berilgan bu yerda bir to'xtaymiz inshaalloh